Men Namangan viloyatidan. Musayva Nasiba. Yoshim 31 da. Uy bekasiman. Qo'shiq aytishga qiziqaman. Yoshligimdan she'rga ham, she'riyatga, adabiyotga umuman befarqmasman. Oilamiz haqida? Voy, hali san'atkor bo'lmadik-ku. Turmushga chiqqanman. Kitob olam bor. Nima deyishmi? Shu, ish yo'q menga o'shanga. Bitta kasb bo'lsa ishlaysiz-ku, to'g'ri? O'shanga san'atkor bo'lsam yaxshi bo'lardi. O'zi ko'proq qo'shiq aytamiz-da, o'zi xo'jayinim qo'shiq aytadi rosa uyda. O'qimagani rosa qo'shiq aytadi. Unashtirilganimizda rosa telefonda aytib berardi, shundami qiziqish yo. Yoshligimda rosa qiziqmas edim, endi hozir rosa qiziqaman. Arman desangiz hamma narsa Armanga o'xshab tuyuladi. Hozirdan tayyorlayapsiz meni san'atkorlikka? San'atkorlikka hozirdan meni tayyorlayapsizmi? Qo'shiq aytsam hayajonlanmasmikinman deb rosa o'ylovdim. Mana shunaqa bularda gapirlarga qanday javob berardimman deb o'ylovdim. Oldindan bo'lyapti. Qo'shiqchi bo'lgandan keyin unaqa gaplarga javob beraman deb o'ylovdim. Men Nasiba. Musayva Nasiba. O'zingiz qanaqa his qilasiz hozir qo'shiq aytishdan avval? Hozir qanaqa holatdasiz? Bir X faktorda sahnadasiz. Sahnada turibsiz, hammasiga qarab turibsiz. Mana san'atkorlar ko'rganimdan xursandman. Bo'ladi shuni hozir. Ha, mana Lola opani. Sizdan xursandmiz, sizni X faktor sahnasida. Rashan Komilov akamizni, mana biz Jasmin xonim, siz hammalaringiz muxlislarda ko'rganimdan xursandman. Xush kelibsizlar. O'zi shunga keldingiz-ku, to'g'rim. Ha, bitib turasizmi, uchib ketaverasizmi? Yo'q, qo'shiq aytaman. Men sahnalarda she'r aytganman, qo'shig'ingni aytishim. Mayli, nima deymiz, Nasibaxon? Ha. Eshitamiz. Baxting bolish boshingda, oy uxlaydi qoshingda. Baxting bolish boshingda, oy uxlaydi qoshingda. Osmonlarda yurgan qiz, 18ga kirgan qiz, 18ga kirgan qiz, o'shal senmi? Bitta undan ko'rasiz, bitta she'r o'qib bering. She'r. Ravshan aka, iltimos. Vaqt ketyapti. Baqirib aytish shousi emas. Qo'shiq yoqmadimi? Yo'q, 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 bilmayman. Ravshan aka, bizga eshitib, bizga yoqmadi. Просто ничего не понимает в музыке. Да, вообще. Umuman musiqani tushunmanglar, deydi Ravshan aka. Shuning uchun. Haqiqiy san'atni qadri yetmadilar hozir. Ravshan aka, sizga qo'shig'ingizni aytib beraymi? Maslahatlashaylik, hech bo'lmasa maylimmi, tugatsa, to'xtatsa, shunda olishda to'xtat. Uchalamiz mazza qilib eshityapti. Bu yoq ham mazza qilib eshityapti. To'g'ri, sizga yoqmasa, uch kishiga yoqdi, uch kishi bir kishi. Muqaddas ham muqaddas ayol bor. Yo'q, turing joyingizga, siz boshqatda yetasiz hozir. Ravshan aka, tabi. Yechib qo'yishingiz mumkin. Agar eshitsiz kelmasa, yechib qo'ysangiz yaxshi eshitilmaydi. Fonogramma, пожалуйста. Мы заново послушаем. Baxting
göz kırıp yürgen kız, boşaldı sen mi Nargiz? Bahar bilen tapşıp, yağmur bilen öpüşüp, hayal bilen yürgen kız, uşalı sen mi Nargiz? Baktın balış başında, ay uhlaydı kaşında, Osmanlı'da yürgen kız, 18 getirgen kız, uşalı sen mi Nargiz? Ruschasiga aytganda X faktorga g'allupomi yorib kiraman degani siz bo'lasiz. Fonogramma ham tugadi. Bu kerak ham yo'q edi o'zi sizga. Yorib tashadingiz. Yani ya, когда я на сцене. Да. Меня уже не остановить. Лекин. Портлет Вардис. Это было очень весело. Джудаем кайфият котарылды бу кошып. Сіз хам. Лекин, албатта, бу лойхаге сіз тайор эмассыз. Но это было очень зажигательно. Вы всех нас подняли, немножечко Равшана Ке разбудили. Ибрагим подобрел наконец-то. Так что мы можем смело продолжать. А вам я желаю оставаться всегда вот такой же настоящей, позитивной, ну и смелой девушкой. Зор! Рахмат сізге кәтті көн. Иштырал үшін, кәйфият үшін. Хоб, рахмат сізлерге ям. Кәтті көн. Самасы үшін, лекін біз бүгін бір жама болып сізге йоқ дейміз. Насибетсі кейінгі лайықаларымызды, мавсумлардың үшілішіміз, хоб. Хоб. Лекін, зор кәйфият бұна чықып кетті. Апсіз бана шу залдығы алқышлар хамасыз үшін. Хоб. Саламат болин. Сау болин. Кейінгісі.